Yuraklarimizda to'ridan joy olgan O'zbekiston xalq artisti, Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti laureati Sherali Jo'rayevni chiroyli qarsaklar bilan taklif etaman. Marhamat, ustozimizni davramizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalom. O'tiringlar, o'tiringlar. O, dadalar, o'tirib olinglar, o'tiringlar, o'tiringlar. Assalomu alaykum. Xayr, o'tiribsiz. Joy topolmayapsiz. Ha, o'tiring, o'tirib olinglar, o'tiringlar. O'tiringlar, ko'rishamiz hozir. Qani, amin. Amin, amin. Shu to'y